Buxoroning bombardimon qilinishi 1920-yil. Sovet Rossiya harbiy kuchlari tomonidan 1920-yil 2-sentyabrda Buxoroda amirlik ag'darib tashlanib, xalq respublikasi tuzilgani e'lon qilindi. Hokimiyatga rasman yosh buxorochilar yetakchilari kelgan bo'lsa-da, mamlakat amalda bolsheviklar qo'liga o'tdi. Buxoroni bosib olish rejasi yil boshidayoq pishib yetilgan edi. May oyi avvalida Moskvaga kelgan turk komissiya a'zolari Iliyeva va Rudzutak, Rossiya Sovet Federativ Sotsialistik Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Chicheringa turk komissiya ertagayoq Buxoro amirligining mustaqilligini bekor qilishi to'g'risida qaror chiqaradi degan bayonotni topshiradi. 1920-yil 22-mayda Rossiya Kommunistik partiyasi Milliy komiteti byurosi Buxoroga hujum qilish to'g'risidagi turk komissiya a'zolari fikrini ma'qullaydi. Turkiston fronti qo'shinlari qo'mondoni Frunze Buxoro amirligiga qarshi harbiy harakatlarni tezlashtirishni so'rab, 1920-yil 31-iyulda Leninga telegramma jo'natganida Rossiya Sovet Federativ Sotsialistik Respublikasi qurolli kuchlari bosh qo'mondoni Kamenov qulay fursatda boshlashga ruxsat beriladi deya qisqa javob yo'llagan. Bolsheviklarning yolg'on shiorlari va va'dalariga ishongan Fayzulla Xo'jayev amirlikni ag'darish uchun bir-biridan to'g'ri yo'l Frunze qo'mondonligidagi qizil qo'shinlardan yordam so'rash deb biladi. Ushbu ma'lumotlar O'zbekistonning yangi tarixi 2-kitobida keltirilgan. O'zbekiston Sovet mustamlakachiligi davrida Toshkent 2000-yil 127-128-betlar. 1920-yil 12-avgustda Frunze amirlikni tugatish maqsadida Samarqand Buxoro frontini shakllantirishga buyruq berdi. Shu tariqa amirlik chegaralarida 7000 piyoda, 2500 otliq askar, 5 ta og'ir to'p, 35 ta yengil to'p, 206 ta zambarak, 5 ta broni avtomobil, 5 ta broni poyezd va 11 ta aeroplan urushga shay holatga keltirildi. Qiyoslash uchun shu paytda Amir Olimxon ixtiyorida 15 ming sarboz, 55 ta eski to'p va 12 pulemyot bor edi xolos. 16-18 avgustda Chorjoyda Buxoro kommunistlarining 4-chi qurultoyi o'tkazilib, amirga qarshi isyon ko'tarish rejasi qabul qildi. Ya'ni ushbu ma'lumotlar Q. Rajabovning Buxoroga qizil armiya bosqini va unga qarshi kurash, ya'ni tarix haqiqati kitobida bayon etilgan. 1920-1924-yillar. Toshkent. 2002. 12-bet. Bolsheviklar bu makaroni rejani amalga oshira boshladi. Tarixda Yalpi qo'zg'olon deya nomlangan soxta harakat 1920-yil 23-avgustda Beshim Sardor boshchiligidagi yollanma turkman otliqlarining Chorjoy yaqinidagi Soqor bozorini ishg'ol qilishi bilan boshlandi. Beshim Sardor va Chorjoy kommunistlari eski Chorjoyni egallab, 100dan ortiq amaldorlarni qamoqqa olishdi. Chorjoy bekligi g'aznasi Chorjoy va revkomi va yangi hukumat ixtiyoriga o'tdi. Kelishuvga ko'ra, shu kuni Chorjoy revkomi butun Buxoro xalqi nomidan Turk frontga yordam so'rab murojaat qildi. Vaholanki, Buxoro xalqi qurultoy qaroridan ham, Beshim Sardor isyonidan ham butkul bexabar edi. Buxoro taqdiri Qizil qo'shin inon ixtiyoriga topshirilgandi. Frunze yordam to'g'risidagi murojaatni olgach, qo'shinlarini 4 ta zarbdor guruhga bo'ldi. Samarqand guruhi 29-30 avgustda Shahrisabz kitob yo'nalishida harakatlanib, Qarshi va G'uzorni egallashi. Kattaqo'rg'on guruhi esa Xatirchi, Ziyovuddin va Karmananani olishi. Chorjoy guruhi eski Chorjoyni egallab, Afg'oniston bilan chegaralarini nazorat qilishi. Farob va Qorako'lni zabt etib, qo'shimcha buyruqni kutib turishi lozim edi. Qogon guruhi eski Buxoroni ishg'ol qilish, Amir Olimxonni asir olish va Arkdagi xazinani qo'lga kiritishni yuklangan edi. 1920-yil 29-avgustda eski Buxoro ham havodan, ham yerdan qattiq hujumga uchradi. Qarshi darvozasigacha kelgan temir yo'lda turgan broni poyezd va Samarqand, Shayx Jalol namozgoh darvozalari yaqinidagi to'plardan 1-2, ya'ni 1-2 sentyabr kunlari shaharga 12 ming ta snaryad uloqtirildi. 11 ta aeroplan shahar ustiga 3 kun davomida betinim bomba yog'dirib turdi. Buxoro hatto kimyoviy snaryadlardan o'qqa tutildi. Qarshi va Samarqand darvozalari tagiga 800 kg dan ortiq porox ko'milib, portlatildi.
Qulagan darvozalardan qizil askarlar shaharga mo'r malahday bostirib kirdi. Ko'cha janglari boshlanib ketgach, Amir Olimxon shahar obidalarini va aholini omon saqlash maqsadida poytaxtni tark etdi. Sovet aeroplanlari uni qidirib topish bahonasida shahar atrofidagi qishloqlar, tarixiy obidalardan Sitorayi Mohi Xosani bombardimon qildi. 2 sentyabrda qizillar Arkka qo'rg'on, ya'ni Arkka qo'rg'oniga bayroq tikdi. Ushbu ma'lumotlar Rajabovning Buxoroga qizil armiya bosqini va unga qarshi kurash kitobida, ya'ni Tarix haqiqati kitobida yozilgan. Toshkent, 2002-yil, 12-13 betlar. Shavqatsiz o'q yomg'iri va bombardimon natijasida shahar obidalarining 5dan 1 qismi vayron etilib, minglab begunohlar nobud bo'ldi. Voqealar shohidi Muhammad Ali Baljuvoniy Tarixi Nofiyi foydali tarix asarida quyidagicha tasvirlaydi. Buxoroni bosib olish natijasida 34 ta guzar, 3000 dan ortiq do'kon, 20 ta saroy, 29 ta masjid yonib xarob bo'ldi. Minorai Kalonga ham zarar yetib, Olimxon va Mir Arab madrasalari yonib ketdi. Hazrat Imom darvozasidan guzari nazargacha Kofrobod, O'g'lon darvozasi, Masjidi Kalon, zindondan To'qumdozi, ya'ni hammomigacha, minora ostidan to Suzangaron dahasi, Gulbozor, latta furushlar rastasi, Registondan to puli oshq, ya'ni oshqonning boshigacha batamom yonib ketdi. Qarshi darvozasi ham yonib bitdi. Shaharda 3000 ga yaqin hovli kul bo'ldi. Buxoro shahri qariyb 20 kun yongandi. Buxoroning shu darajada xarob bo'lganini hech bir tarix ko'rmagan edi. Ushbu jumlalar Muhammad Ali Baljuvoniyning Tarixi Nofiyi, ya'ni foydali tarix kitobidan olingan. Toshkent, 2001-yil, 70-71 betlar. Turkiston fronti qo'mondonligi Buxoroni bombardimon qilish uchun maxsus aeroplanlarni ajratgan. Mahalliy aholi ularga temir quzg'unlar deb nom bergan edi. Yangi Buxoro, hozirgi Kogon shahri atrofida maxsus qurilgan aerodromda joylashgan Farman, Farsal, Sopvich, Newport, Uazen, Albatros rusumidagi aeroplanlarga yangi Chorjoydagi 25-chi aviatriyat uchuvchilari o'z samolyotlari bilan yordamga yetib kelgan. Buxoroni havodan bombardimon qilishda faollik ko'rsatgan uchuvchi Fausek 1919-1923 yillari Turkiston fronti tarkibidagi 43-chi razvedkachi aviatsiya otryadi harbiy uchuvchi sifatida milliy ozodlik harakatiga qarshi ko'plab harbiy tadbirlarda, jumladan Farg'ona vodiysida ham tinch aholi va istiqlolchilarni qirishda qatnashgan. 1937 yil 20 dekabrda qamoqqa olinib, NKVDning Moskvadagi Kommunarka maxsus obyektida 1938 yil 15 martda otib tashlangan. O'sha kuni xuddi shu yerda Fayzulloh Xo'jayev va Akmal Ikromov qatl etilganini ham diqqatdan qochirib bo'lmaydi. Eslashcha, Stepanov, Stolyarov, Fausek, Irin, Zelinskiy, Laskin kabi uchuvchilar aeroplanlardan Buxoro shahriga bir necha marta ko'plab bombalar tashlagan. Bombardimonning ikkinchisida har biri 64 kilogram keladigan aviabombalar bir necha 100 metr balandlikdan to'ppa to'g'ri Amirning beadad boyliklari to'plangan qordek oppoq saroyiga yog'dirilgan. Nikolay Fausek boshqargan Farman turidagi bombardimonchi aeroplan o'z yuklarini shaharga muvaffaqiyat bilan tashlab, hammadan keyin qaytib ketgan. Yana Fausekning esdaliklariga murojaat qilamiz. Biz Buxoroni bombardimon qildik. Qadimiy amirlikni vayron etib tashladik. Xususan, mashhur Ajal minorasiga, ya'ni 1127 yili Qoraxoniylar sulolasining mashhur xoqoni Muhammad Aslonxon tomonidan qurdirilgan Aslonxon minorasi ko'zda tutilmoqda. 20 asrdan boshlab tarixiy adabiyotlarga yanglish ravishda Minorai Kalon deb yuritilmoqda. Ya'ni ushbu minoraga tushgan bomba, garchi mohiyatan bu minoraning mo'ljalga olinishi biz uchun mutlaqo foydasiz bo'lsa-da, bizga alohida zavq bag'ishladi. Uchib borar ekanman, pastda bir masjidni ko'rib qoldim. Men go'yoki gumbazni qo'porib tashladim deb maqtandi bir uchuvchi. Biz miriqib kuldik. Shu uchuvchining laqabi gumbaz, ya'ni kupol bo'lib qoldi. Ushbu jumlalar Vayna va
Peskah kitobidan olindi. 303-bet. Xotiralarda qayd etilishicha, Buxoroni osmondan turib yakson qilishni tezroq tugatish maqsadida hamda bombalar va top o'qlari aniq mo'ljalga tushishi uchun shahar osmoniga maxsus aerostatlar uchirilgan. Aviatsiya qo'mondoni benzin va bomba tugagunga qadar shaharni bombardimon qilishga buyruq bergan. Toshkentdagi Turkiston harbiy okrugi muzeyining sovet hokimiyati yillarida namoyish etilgan ko'rgazmalarida ko'rsatilishicha, Laskin degan uchuvchi hujum paytida Buxoroga 26 put, ya'ni 1 put 16.3 kg bomba tashlagan ekan. Shaharning ayovsiz bombardimon qilinishi hujumning 3-chi kuni ham davom etdi. Amirning shahar chekkasidagi qarorgohi Sitorai Moho Hosanni ruscha matnda Sattar Mahasu deb xato ko'rsatilgan. Ushbu qarorgoh bombardimon qilingan. Amirning hidi kelgan hamma joy va hamma narsani vayron etdik, deb yozib qoldirilgan Vayna va Peskah asarida 305-betda. Holbuki, Amirning yozgi qarorgohi bo'lgan Sitorai Mohohosta saroyi hech qanday harbiy ahamiyatga ega bo'lmay, bu yerda Amir Said Olimxonning harami joylashgan edi. Buxoro amirligiga bosqin uyushtirgan Qizil armiya rahbarlaridan biri Kogon qo'shinlar guruhi qo'mondoni, zaxiradagi general-mayor Klementov Sovet Turkistoni uchun kitobiga kiritilgan, ya'ni nomlanishini qarang. Kitobiga kiritilgan amirlikning yemirilishi xotiralarida Buxoro hukmdorlarining qarorgohi bo'lgan Arki Oli, undagi minora va gumbazlar, masjidlar va mezanalar vayron etilgani to'g'risida harbiylarga xos bo'lmagan maqtanchoqlik va kibr bilan yozadi. Bosqinchi, albatta, o'zi bosib olgan yurtni o'zi mulki deb hisoblashi tabiiy hol. Arkning oppoq tosh va marmar minoralari asosiy saroyi yuzlab chaqirim naridan ko'rinib turardi. Bombardimonda Arkning asosiy mezana va minoralari vayron qilib tashlandi. 1 sentyabr kuni soat 3 larga yaqin qarshi darvozasining chaprog'ida devor osti chuqur kovlanib, 52 put keladigan portlovchi modda ko'milgani va portlatish uchun tayyorlab qo'yilgani haqida muhandis ma'lumot berdi. Darvozaning portlatilishi soat 5 yarimga mo'ljallangan bo'lib, qolgan 2 soat mobaynida shaharni to'plar va zambaraklar hamda aeroplanlardan qattiq bombardimon qilishga tayyorgarlik uchun ajratildi. Qarshi darvozasi portlatilgandan so'ng 1 sentyabr kechqurun qizil askarlar Buxoro shahriga bostirib kirgan. Buxoroliklar bu kunlarni kichik qiyomat deb atadilar. Qizillar Arkdagi amir xazinasi, Buxoro qozikaloni, Qushbegi va boshqa amaldorlarning boyliklarini talon-taroj qildilar. Sovet askarlari va qo'shin rahbarlari bu talon-torojlikdan behad behisob boylik orttirishdi. Turkiston fronti inqilobiy harbiy byuro, ya'ni uchligining a'zosi Mashitskiyning 1920-yil sentyabrda Leninga yozgan ma'lumotnomasida shahar markazi yakson qilingani, Registon va Ark yondirilgani, Ark yerto'lalarida va omborxonalaridagi boyliklar oltin, kumush, olmoslar talangani, bunda Qizil armiya bevosita qatnashgani haqida xabar berilgan. Amirlik xazinasi va boshqa boyliklar ortilgan 2 eshalon, har birida 14 tadan vagon bo'lgan. Yuk Toshkent orqali Moskvaga yo'l oldi. Ulkan boyliklarni o'margan Frunze Moskvaga qaytib borganda, chekistlar tomonidan Qozon vokzalining o'zidayo qamoqqa olindi. Qarayib 15 sentyabrgacha davom etgan talov guvohi bo'lgan Turk komissiya vakili Safarov Buxoroga kelgan qizil qo'shinlar eng avvalo talonchilik bilan shug'ullandi. Ular hammani va hamma narsani taladi. Umuman qizillar Buxoroni talash uchun kelgandi deb yozgandi. Qizil askarlar amirlik tarkibidagi 27 ta beklikni ham birin-ketin egallagach, Buxoro amirligiga barham berilgan. Uning hududida Buxoro Xalq Sovet Respublikasi tuzilgan. Milloddan oldingi 3-chi asrda Puni urushlari chog'i bosqinchi Rim imperiyasi lashkari qadimiy Karfagen shahrini qanday vayron etgan bo'lsa, Sovet Rossiyasi qo'shini ham qadim Buxoroni ana shunday talon-taroj qildi. Shahar hatto arablar, ya'ni Qutayba va Mo'g'ullar Chingizxon bosqini davrida ham bu qadar qattiq xarobaga aylanmagan. Tarixiy yodgorliklar buzib tashlanmagan. 10 minglab begunoh tinch aholi nobud bo'lmagan edi. Ushbu maqolani Qahramon Rajabov tayyorladi. Tarix fanlari doktori, professor,
Tarix instituti yetakchi ilmiy xodimi. Ushbu maqola shosh.uz saytidan olindi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Albatta, videolarimizda xato va kamchiliklar bor. Bularni tuzatishimizda bizga yordam berib, xatolarimizni bizga ko'rsatib turishingizni so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.